assalomu alaykum azizlar bugungi videomizda sizlarga ko'plab menga kelib tushgan savollardan uchta asosiysiga javob bermoqchiman birinchi savol ieltsga tayyorgarlikni qachon boshlash kerak qanaqa darajadan man grammatika bilaman man intermedietman yoki har xil уровеньda o'sha o'quvchilar so'rayapti man qachon ieltsni boshlasam bo'ladi shu savolga javob berishga harakat qilaman ikkinchi savol e, video darsliklaringizda aynan nimalar bor va uchinchi savol video darslik kimlar uchun ho'p unda boshlaymiz ieltsga tayyorgarlikni qachon boshlash kerak bu savolga sizlarga javob berishga harakat qilaman biz bilamiz ielts bu kelajakda sizni to'rtta bo'limdan imtihon olish kutyapti ielts imtihonida to'rtta bo'limdan sizda imtihon oladi mana ekranda ko'rib turibsiz writing listening speaking reading ya'ni siz yozish qobiliyatini u yerda insholar raportlar va hokazo bor va ularning turlari ham bor speakingdan gaplashish eshitish va o'qish qobiliyatini kelajakda imtihonda topshirishingiz kerak IELTS ga -ke tayyorgarlikni qachon boshlash kerak degan savolga men sizlarga shunday javob bergan bo'lardim iloji boricha vahliroq nima uchun mana ayrim o'quvchilar so'raydi mani уровенim endi boshlang'ichman man intermeditman yoki man grammatikani bilaman xolos yoki grammatikani o'rganishni endi boshladim nima qilganim yaxshi avval grammatikani o'rganib Iı, keyin ielsga o'tganim yaxshimi yoki avval grammatikani o'rganib so'z boyligimni orttirib boshqa ishlarni qilib keyin ieltsga o'tganim yaxshiroqmi tayyor bo'lganimda agar sizda ham xuddi shunday savollar bo'lsa javob iloji boricha vaqtliroq boshlashingiz kerak grammatikani endi boshladingizmi уже iels bilan qiziqishingiz kerak so'z boyligini oshiryapsizmi iloji boricha hozirdan ielsga qiziqishingiz kerak nima uchun ieltsni vahlitdan sizni nima kutayotganligini biroz bo'lsa-da tushuncha olsangiz siz tayyorgarlik mobaynida aynan nimalarga ko'proq vaqtingizni sarflashingizni va o'sha vaqtingizni effektivniroq sarflaysiz misol tarzida aytaman mana aytaylik siz grammatikaga 1 yil o'qishga sarfladingiz yoki 6 oy 3 oy endi siz ieltsga o'tganingizda grammatika bir bularni bir zarracha qismi ya'ni u grammatikadan tashqari juda yam ko'p narsalar bor qilishingiz kerak bo'lgan masalan insho turlarini bilishingiz kerak spekingda sizga qo'yilgan talablarni bilishingiz kerak va uni chiqarishingiz kerak e, readingda juda judayam katta so'z boyligini rivojlantirishingiz kerak va hokazo lekin siz bilmaysizku aynan qaysi darajagacha rivojlantirishim kerak aynan kelajakda insho yozganimda nima qobiliyatlar ko'proq kerak bo'ladi oldindan siz bilmaysiz to'g'rimi va bilib bilmasdan noaniq plan bilan tuman holatda siz o'zingizcha o'zingizni o'ylab topib olgan planingiz bo'yicha grammatika o'qib yurasiz so'z boyligini rivojlantirib borasiz va siz aytasiz kelajakda hop ils e, keyin ko'rib olaman manimcha bu noto'g'ri fikr sababi oldindan siz bilishingiz kerak sizni nima kutyapti va shunda siz vaqtingizni e, bekorchi narsalarga sarflamaysiz va aynan kerakli narsalarga bor kuchingizni qaratasiz va shunda e, tayyorgarlik ko'rish vaqtingiz qisqaradi masalan mana ekranda ko'rib turibsiz qarang mana pazzlda pazзl degan narsa bor mana yosh bolalarga ko'proq olib beramiz buni kattalar ham teradi agar shuni sizga rasmini oldindan ko'rsatib mana shuni hozir chochib yuborib keyin boshqatdan terib bering desa sizni terib berishingiz osonroq bo'ladi nima uchun mana siz прimernо ko'rib turibsiz qaysi rang çüken, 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 yani, oldundan, va zdanия qayerga tushgan daraxtlar qayerga tushgan qush qayerga tushgan va hokazo ya'ni sizda umumiy tushuncha bor oldindan to'g'rimi va nima terayotganingizni bilasiz keyin siz jarayonda buni terishingiz osonlashadi oxiri borib rezultat tezroq bo'ladi endi agar shuni sizga oldindan rasmini ko'rsatmasdan terib bering desa albatta bunda ham rezultat bo'ladi lekin bunga ikki uch barobar ko'proq vaqtingizni sarflaysiz chunki bilmaysiz qayerda nima borligini va taxminiy harakat qilib terishga harakat qilasiz shuning uchun taxminiy planlar bilan harakat qilib o'qishingiz ielts da ko'proq vaqt yutkizishingizga olib kelishi mumkin maslahatim ielts ni iloji boricha tezroq boshlang endi grammatikani boshladingizmi boshlang'ich urivendamisiz iloji boricha ielts nimaligini tushunishga harakat qiling nima talablar kutyapti aynan bu qanday imtihon uning tizimi nimalarni sinaydi sizda va oxiri borib nimaga duch kelishingizni ko'rsangiz siz qayerga qarab ketayotganingizni bilasiz va ortiqcha vaqtingizni har doim aynan nimaga sarflashni ham bilasiz va bekorchi narsalarga vaqtingizni sarflamaysiz shuning uchun mani javobim siz qaysi darajada bo'lishingizdan qat'iy nazar ieltsni tezroq tushunishni boshlang agar siz aytaylik faqat gaplashishni rivojlantirib turgan bo'lsangiz e'tibor bering gaplashish bitta bo'limi xolos to'rtdan biri endi siz yozishni ham rivojlantirishingiz kerak bu ham xuddi shuncha vaqtni olishni boshlaydi undan keyin bunga o'tsiz, bu ham shuncha vaqtni olishni boshlaydi ya'ni siz iloji boricha tezroq oldindan tanish bo'lsangiz va tushunchangiz bo'lsa ielts nimaligi haqida sizda vaqtingizni to'g'ri taqsimlash imkoniyati bo'ladi shuning uchun mani maslahatim ieltsni tezroq boshlang endi keyingi savolga javoblar ko'plab o'quvchilar qiziqishyapti ho'p video darsligingiz nima haqida nimalarni tushuntirgansiz umuman ichi va va hokazo bu haqida sizda taassurot uyg'otishi uchun va sizda tushuncha bo'lishi uchun biz kanalimizda telegram kanalimizda youtube kanalimizda e, bepulga videolar joylaganmiz va ularni bemalol kirib ko'rishingiz mumkin ularni sifati qanday tushuntirilgan saviyasi metodikasi va hokazo siz bemalol kirib ko'rishingiz mumkin lekin man sizlarga hozir umumiy tushuncha beraman video darslikda nimalar bor hop aytaylik video darsligimiz to'rtga bo'lingan va bitta bo'limini hozir tushuntirishga harakat qilaman aytaylik bizda writing video darsliklarimizda bitta bo'limida yozish qobiliyatidan nimalarni tushuntirganman mana sizga ikkita vazifa tushadi vazifa bir va vazifa ikki vazifa birni yettita turi bor qancha vaqt berishi qanaqa ball qo'yishi nechta so'z bo'lishi kamida bir biridan farqi va hokazo va nechta tema borligi haqida mana tushuncha berganman umumiy tushunchalardan boshlaganman bundan so'ng esa mana mavzuma mavzu aytaylik mana vazifa birda nechta turi bor bitta mavzuni olib bir boshdan tushuntirishga harakat qilganman bu yerda man tushuntirgan paytimda bitta mavzuni gapi ikkinchi mavzuda qaytarmaganman chunki u mavzuda ham buni qilish kerak lekin qaytarilib qolmasligi uchun buni qaytarmaganman shuning uchun videolarim ketma ketlikda bir birini to'ldirib boradi bu videoda gapirmagan gapim bu videoda gapirilgan chunki yana o'sha narsa qaytarilmasligi uchun bu so'zlarni qaytarmaganman mana umumiy tushunchalardan boshlaganman videolarimda ikkinchisi imtihon talablari qanday bunga videom bor va imtihon oluvchilarni aynan nimalar sizdan xohlaydi nimalarni tekshiradi nima bo'limlarni va nima uchun qanday tekshiradi shularni tushuntirganman uchinchisi insho va raport turlari va bir biridan farqi mana mana bularni hammasini tushuntirganman mavzuma mavzu va ularni bir biridan farqi tushunchalar endi 4 to'rtinchisi odatiy xatolar o'sha mavzu tushuntirayotgan paytimda aynan o'quvchilar qanday xatolarga yo'l qo'yadi va nima uchun shularni tushuntirib o'tib 5 beshinchisi mavzular amaliyotda qanday gapma gap misollar bilan ko'rsatilgan ya'ni aytaylik bitta insho bo'lsa men bitta inshoni boshdan oxirigacha yozib ko'rsatganman va qaysi gap qayerga tushishi uni strukturasi qanday bo'lishi va hokazo -ha hammasini tushuntirganman va oltinchisi alohida videoyim bor u yerda uyga vazifaga qanday tayyorgarlik ko'rish kerakligini tushuntirganman e, va aynan o'sha ekranda internetda ham ma'lumot topmoqchi ma bo'lsangiz qanday topishingiz kerak qanday uyga vazifalarni olishingiz kerak qanday rivojlanishingiz kerak mustaqil uyda tayyorgarlik ko'rganda barcha ma'lumotlarni uyga vazifa sifatida berganman mana shu endi bu video darsliklarimiz kimlar uchun video darsliklarimiz qarang o'qituvchi yordamida mustaqil tayyorgarlik ko'rmoqchi bo'lganlarga ya'ni mustaqil tayyorgarlik ko'ra olasiz bunda bemalol lekin meni yordamimda ya'ni har doim mendan maslahat so'rashingiz mumkin mana misol uchun birinchi buni plusi video darslikni sizni qatnashishga vaqtingiz yo'q yoki kim qatnaganingizda juda ham ko'proq vaqtingiz ketadi avtobusda taksida yo'lga shuning uchun baribir o'qituvchini oldiga borib nima qilasiz baribir o'qituvchini oldiga borib siz nazariy bilim olasiz nima qilish kerakligini tushunasiz qaysi yo'lga kirishni va qachon qayerdan burilishni ya'ni o'qituvchi sizga instruktor vazifasini ishlaydi va sizni o'rningizga u bilim olib o'qib berolmaydi baribir mehnatni o'zingiz qilishingiz kerak shuning uchun o'qituvchini vazifasi sizga to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatish va qisqa yo'l yo'ruq ko'rsatish va effektivni yo'l yo'ruq ko'rsatish bundan tashqari darslarini mavzularni oddiy tilda osonroq tushuntirib berish shunday ekan sizni qatnashishga hojatingiz yo'q va bemalol uyda o'sha video darslikni xohlagancha ko'rishingiz mumkin yigirma to'rt yetti bemalol va xohlagancha qaytarib qaytarib eshitishingiz mumkin masalan siz живой darsga borsangiz o'qituvchidan bir marta so'rasangiz qaytarishi mumkin uch martagacha so'rasangiz уже o'qituvchini qaytarishga va tushuntirishga jahli ki chiqadi yoki erinadi yoki kim siz uyalasiz shuni qaytarib so'ragani video darslikda siz bemalol 10 marta ham qaytarib eshitishingiz mumkin va sizga u ma'lumot yetib boradi ikkinchisi arzonroq ushbu video kursimiz har bir bo'limi 300 mingdan jami kurs 1 million 200 yuz mingga tushadi endi siz o'rtacha bu ma'lumotlarni dars sifatida biron bir joyga qatnasangiz qancha vaqtda o'rganasiz kamida 6 oyda ya'ni mavzuma mavzu o'sha videolarimda ko'rib chiqsangiz bu sizni kun ora qatnagan taqdiringizda ham har kuni yangi tema o'tgan taqdirda ham kamida olti oy vaqt ketadi sizga shuning uchun bu yerda sizda tezroq tayyorgarlik ko'rish imkoniyati bor siz xohlagan tarzda ya'ni siz ko'proq uyga vazifa qildingiz va tezroq o'sdingizmi keyingi darsga o'tishingiz mumkin siz gruppani kutib o'tirishingiz shart emas va yoningizdagi o'rtoqlaringiz sheriklaringiz qachon sizga yetib olishini kutib o'tirishingiz shart emas bu albatta juda yam qulay man maslahat bergan bo'lardim albatta birinchi bo'lib siz bepul videolarimizni ko'ring kanalimizga o'tib sizga yoqsa keyingi etap siz bitta bo'limini sotib olib ishlab ko'ring agar sizga bitta bo'limi yoqsa bitta bo'limi uch yuz ming turadi sizda ortiqcha pul ketmasligi uchun hamma bo'limini birga sotmayapmiz bu как majburiyga o'xshab qolmasligi uchun agar sizga bitta bo'limi yoqsa keyingi bo'limini sotib olishingiz mumkin va дальше u o'sha yo'nalish bo'yicha rivojlanishingiz mumkin agar sizga buni nafi tegsa nafi tegmasa keyingi bo'limlarni sotib olmaysiz va ortiqcha pulingiz ketmaydi uchinchisi bu muhim narsa mana uyda mustaqil tayyorgarlik ko'rganingizda sizda savol paydo bo'lishi mumkin iels haqida ingliz tili haqida va kimdan so'raysiz bemalol manga yozishingiz mumkin kimda kim mani videolarimni xarid qilsa man ularga o'qituvchilik qilaman va ular har doim manga telegram orqali video audio tekst orqali savol berishlari mumkin va man u savolni hammasiga javob beraman mani ishim ertadan kechgacha shu o'quvchilarni savollariga javob berib o'tirish shuning uchun siz uyda mustaqil tayyorgarlik ko'rasiz lekin mani yordamim bilan shuning uchun juda to'liq mustaqil emassiz sizni oldingizda doim o'qituvchi bo'ladi har qanday savollaringizga javob berib turadi to'rtinchisi uyga vazifalaringizni tekshirib boraman masalan mani video darsliklarimda ya'ni

siz ham bemalol o'sha video darsliklarim bo'yicha nazariya bilimini olgandan so'ng amaliyotda e, barcha uyga vazifalaringizni yuborishingiz mumkin va men sizga komentariya berib boraman bu komentariyalarimda sizni kuchsiz taraflaringizni ko'p e, yo'l qo'yayotgan xatolaringizni ko'raman tahlil qilaman va sizga yo'nalish beraman qanday qilib ularni yo'qotish mumkin yoki e, yaxshi tarafga rivojlantirish borasida shunday qilib umumiy olganda men telegram guruhida boshqarib boraman va sizda ushbu videoga tayyorgarlik ko'rganda javobsiz savollaringiz qolmaydi sizdan talab qilinadigan narsa nima qoladi Xo'p, sizda uyingizda nazariya bormi ha mana tayyor video darslik bor ielts haqida hamma narsa tushuntirilganmi ha oddiy sodda tushuntirilganmi ha bo'lsa agar siz buni ishonch hosil qilishingiz kerak uyga vazifa berilganmi ha berilgan endi faqat sizni mehnatingiz qolyapti yoki ya kim qo'shimcha savollaringiz bo'lsa manga yuborishingiz mumkin unga ham javobni olasiz va siz mehnat qilib manga uyga vazifalar yuborishingiz kerak ieltsga -ke tayyorgarlik ko'rishingiz qancha vaqt davom etadi endi bu bo sizga bog'liq bo'ladi bu bo kursga bog'liq emas agar siz IELTS ni 3 oyda tezroq o'qib topshirmoqchi bo'lsangiz va yuqori ball olmoqchi bo'lsangiz marhamat qo'lingizda har bir tema turibdi va u yog'i endi sizning mehnatingizga bog'liq shu bilan bu videoyimiz nihoyasiga yetdi Menimcha, hamma savollaringizga javob berdim sog' bo'linglar omon bo'linglar xayr